Termiz Davlat Universiteti Yoshlar Ittifoqi boshlang'ich tashkiloti tashabbusi bilan oliygohda tahsil olayotgan faol va iqtidorli talabalar maktablarda bo'lib, mutaxassisliklari bo'yicha mahorat darslarini o'tishmoqda. So'nggi yillarda mamlakatimizda davlatimiz rahnamoligida tashabbuskor va iqtidorli yoshlarni aniqlash, ularning iste'dodlarini namoyon etishlari, bilim olishlari uchun keng imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Bu esa yosh avlod vakillarida yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarga nisbatan daxldorlik tuyg'usini yanada oshiryapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Kuni kecha Termiz Davlat Universiteti Yoshlar Ittifoqi boshlang'ich tashkiloti tashabbusi bilan oliygohda tahsil olayotgan faol va iqtidorli talabalar maktablarda o'z mutaxassis ishliklari bo'yicha mahorat darslari o'tash va o'quvchilarni oliy ta'limga bo'lgan qiziqishlarini oshirish maqsadida Termiz shahridagi 3-chi umumta'lim maktabiga tashrif buyurishdi. Tashrif davomida talabalar o'quvchi yoshlar bilan fikr almashar ekan, kelajakdagi maqsadlariga erishishlari yo'lida o'z bilim tajribalaridan kelib chiqqan holda taklif va tavsiyalarini berishdi. Mahorat darslarini o'tashdi. Bugun Termiz Davlat Universitetining faol hamda lider talabalaridan iborat jamoa Termiz shahrida joylashgan 3-chi maktabga kelishdi va bu yerdagi o'quvchilarga o'zlari barcha fanlardan darslar o'tishmoqda hamda universitetda yaratilgan sharoitlar haqida tushunchalar berishmoqda. O'zlari bosib o'tgan yo'llari haqida motivatsiyalar berishyapti. Albatta, o'quvchilarimiz ham aynan Termiz Davlat Universitetida yaratilgan sharoitlarni eshitib, bu universitetda o'qish istagini bildirishmoqda va kelajakda shu akalardek, opalardek yetuk kadr bu vatanimizga, elimizga bir naf tegadigan kadrlardan bo'lib yetishadi degan umiddamiz. Bu kabi uchrashuvlar, bu kabi dars o'tishlar nima uchun kerak degan savolga albatta hammamizning xabarimiz bor. Mana shu O'zbekistonimizning kelajagi bo'lgan yoshlarni haqiqiy ma'noda, chin ma'noda bilimli, ularni o'z hayotda o'rinlarini topishlarida salohiyatli, haqiqiy vatanga fidoi bo'lgan insonlar tarbiyalashda birinchi navbatda bilim, ya'ni ta'lim sifati. Bu ta'lim sifati albatta oliy ta'lim bilan umumiy o'rta ta'limda olib borilayotgan darslarning bir-biriga uzviy bog'liqligini ta'minlaydigan bir tadbir bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Demak, Termiz shahri 3-chi umumta ta'lim maktabida bugun 2100 ga yaqin o'quvchi ta'lim tarbiya olayotgan bo'lsa, albatta bular orasida kelajakda pedagog kasbini egallamoqchi bo'lgan o'quvchilarimiz talaygina. Mana bugun aka-opalardan ular ham mana shu o'qiyotgan joylaridagi olib borayotgan islohotlar, ularni qiziqtirgan savollarga javob olish bilan birgalikda albatta kelajakda kasb tanlashlari uchun ham bugungi uchrashuv ijobiy natija beradi deb o'ylayman. O'g'loy Mingboyev, Otabek Ashurov, Zamin Online axborot tahliliy dasturi uchun ishonch.